Mana akalar, Davronboy aka keldi. Mana, nima u qishda futbolkada yuribsiz, sovuqlarda? Bolani bo'yini нарушение qilishdi-ku orasi. Ha, yaxshi ish bo'lmadi lekin, Shundan keyin bori. yechim yurman mana men. Yaxshi ish bo'lmadi lekin. Ha, mayli endi olaman. Kimlarligini olaman. Lekin hali yutqizig'i yo'q edi-da. Ha, bemalol olsa bo'lardi. Bunaqa нарушение hech qachon orqaga qaytarib qulog'im ishlayapti. Ha, endi. G'irromlik hamma yoqda bor. Qani hozirgi o'ynayotgan-chi ani? Mana. Mana aytyapsizmi? Ha, bunda ani o'ynayotgan nima qiling? Mana. Hozirgi qora mana shumidi? Mana qarang. Voy jonivor. U bu yerda bormi sotiladiganlari yo'q. Hozircha yo'q. Puli to'rga sotiladi. Olganlar o'zi biladi, gaplar olganlar. Ha, Biladi. qattuqlari bor lekin. O'zidan biratan uchiryaptilar-yu bu yoqda. Garantiya o'sha. Komil akam uchiryaptilar-yu. Komil akam uchyapti, Baxt ham uchyapti tanitdi. Shu sovuqda ham tuxumli qo'y. Necha bahrom uchyapti. Sovuqda ham tuxumli qo'y. Qo'llarni qaranglar. Komil akam uxlamay o'tiribdilar, bori, uxlamasdan chiqyaptilar. Eshityapsizmi shuni? Ishga borolmayapman. Mabodoga man nomerlarni yozib qo'yaman. Qancha gutsar kerak mana.